2008 yılda Prezident Administratsiyasi Xavfsizlik Kengashi va Ichki ishlar vazirligini o'sha qo'shma qarorga asosan Mehr Saxovat uyi bugungi kunda tashkillashtirildi. Bu Mehr Saxovat uyida hozirgi kunda o'sha bu yerda istiqomat qilayotgan shaxslarni, misol uchun pasportida muammo bo'lishi mumkin, pensiya jihatlarida muammo bo'lishi mumkin. Bular Ichki ishlar vazirligining tegishli idoralari bilan hamkorlikda bu masala bugungi kunda to'liq o'z vaqtida bartaraf etilib boryapti. 102 ta fuqarolar istiqomat qiladi. Bu raqamlar o'zgaruvchan. Ya'ni fuqarolar erkin kelib ketishi mumkin. Yopiq hudud emas, o'zingiz ko'rib turibsiz, eshik ochiq. Ertalab bemalol kelib yoki bo'lmasa ertalab ko'chada ishi bor bo'lsa, ishlagan chiqib ketishligi mumkin. Qishda bu raqamlarimiz oshadi, ya'ni sovuqda ko'chada fuqarolarimiz qolib ketsa, o'zligi bu yoqqa ham kelishadi. Qishda raqamlar oshadi. 400 ta 500 tagacha karantin paytida 1.5 mingga yaqin fuqarolar ham yig'ilgan bo'lgan. Hozir mana shu fuqarolar uchun hamma sharoit yaratish maqsadida mana shu ta'mirlandi. Qo'shimcha yana yangi bino qurish ham rejada bor. 2 oy bo'ldi hamma yoqni remontdan chiqarganimizga. Oldin ahvolimiz chatoq edi, bekitmayman. Hamma joyimiz beton edi. Qishda odam ko'payib ketardi. Bitta baraka 450 talab odam kirgizamiz. Betonga ham matras solardik-da oldin. Rossa qiyin edi ahvolimiz. Kasal ko'payib ketardi. Juda qiynalardik. Hozir mana hamma joyimiz yaxshi. Alhamdulillah chiroyli hamma yog'imiz. Pasportim yo'q. Uy joyim yo'q. Ko'chada qolganman. Shu yerga olib kelishgan, shu yerda qolib ketganman. 4 yildan beri shu yerda yashayman, ham ishlayman. Ham shularga ovqat qilaman uch mahalman. Shular bilan kak oila sharoitimiz hozir oldingidan yaxshi. Nu oldin ham yomon demasdim. Har bitta odamni o'zini boshpanasi bo'lish kerak. Butta sharoitlar menga masalan chem ko'chada uysiz, joysiz qolgandan ko'ra butta sharoit arman. Hozir mana hamma joyimiz remontdan chiqdi, hamma sharoitimiz bor. Uch mahal issiq ovqat. Nima desak, hamma narsamiz bor. Bitta odamga shunchalik bo'lsa kerak endi, bilmadim meni. Men 3 yildan beri dedim mana. Men uyim yonib ketgan, ish qolib ketganman. Ay uykam kichagan odamlar edi, ular o'tib ketishdi. Shundan orqasidan men ajana qamalib qoldim-da. Shuning ichida uy yonib ketib, ish qolib ketganman. Keyin pasport yo'qotib qo'ydim. Men o'zim kelganman bu yoqqa. O'zim kelganman. Olg'onga behisob shu pasportimni qilib berishdi. Hammasi yaxshi, prezidentimizga sog'liq tilayman. Sharoitlariga gap yo'q. Juda yaxshi bo'lgan hozir. Muammolar ham hammasi yaxshi. Misol uchun bozor-mozorga chiqadigan bo'lsak, chiqamiz, qaytib kelamiz. Ko'pchilik yaxshi, men 90% aytaman, yaxshi tomonga o'zgaradi. 10%ni lekin o'zgartirib bo'lmaydi. Bular chunki ano nima deydi, xronikskiy alkogoliklarda bular. Ularni o'zgartirib bo'lmayapti-da, nima qancha qilsak ham o'zgartirib bo'lmaydi, lekin ko'pchilik bu yerda ko'chada qolib ketganlar, uydan haydab yuborishgan, uydan aldab uyni sotib yuborganlar, uyi yonib ketganlar, ota-onasi sig'dirmaydi bolasini yoki bolalari sig'dirmaydi ota-onasini. O'shlar hammasini qabul qilamiz, ilojimizda yo ayniqsa qishda umuman ilojimiz yo olmaslikka, chunki ko'chada o'lib ketadi sovuqda-da, ular ko'chada qolib ketgan. Gangrenalar bilan ham kelishyapti, o'shaning uchun olmaslikka haqqimiz yo'q. Odamiylik sifatidan haqqimiz yo'q. Olamiz, qariyimiz ko'pchilik yaxshi bo'lib ketadi. Mana operatsiyalarga chiqildirdik, volontyorlarimiz yordam beradi operatsiyalarimizga, boshqalarga. Qo'limdan kelgancha harakat qilaman hammasiga ko'ynini ko'tarishga. Bir xillari olamdan o'tadi, endi yoshi kattalar olamdan o'tadi. Ularga achinasiz, yig'laysiz. O'rislarim bo'lsa, rus millatim bo'lsa, sirklardan chaqiraman, o'zini paminkasini qilishadi. O'zimizdan o'zbeklar bo'lsa, katta kishilarim bor. Ular Qur'on tilovat qilishadi, har holda mana shunaqa qilamiz-da, qo'limizdan kelgancha.